Bugün noyabr ayının ikinci yakşanbası Özbekistan'da tibbiyot xodimlari bayramı kuni. Biz hazır Özbek Milliy Akademik Drama Teatrining old tarafında turibmiz ve buning bugünkü bayram bilan bog'liq o'ziga xos sababi bor. Aynan Otaxon teatrimizning taniqli aktyor ve aktrisalari shifokorlarimizni bugünkü kasb bayramı bilan tabriklashmoqchi ve bugünkü og'ir kunlarda, sinovli kunlarda ular bilan ruhan birga ekanliklarini ko'rsatishmoqchi. Shifokorlarga baribir bir pas bo'lsa ham uchrashib turaman. Endi baribir aktyor inson yuragini berib o'ynagandan keyin bu yerda ozgina xoriqish bo'ladi, ozgina toliqish bo'ladi. O'shanda borib bir pas bo'lsa ham maslahat olib, o'zimizga kerakli dorilarimizni olib, xudo xolasa ko'z temasin mana shu sahnalarda javlon urib xizmat qilyapmiz. Alloh bularni o'z panohida asrasin. Yana bir bora bayramingiz muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. To'yla qilinglar, to'yilarga borib xizmat qilishlik bizga ham nasib qilsin. Sizga o'xshashni orzu qiladigan qanchadan qancha yoshlar bor. Sizni kasbingizni egallashini istaydigan qanchadan qancha buvalar, buvilar, onalar, otalar bor. Va shularning sarasiga kamina ham kiraman. Farzandim oq libosda, hamisha shirinsuqli bilan insonlarni og'irini yengil, dardiga malham izlaydigan va ikki dunyo saodatiga musharraf bo'ladigan sizdegin shifokor bo'lishni juda ham orzu qilaman. Salomat bo'ling, sog' bo'ling, boringlarga shukr, aziz shifokorlar. Mana shu kunda sizlar o'zingizlarni ayamasdan, sog'lig'ingizni garovga qo'yib, shu xalq uchun mana shu yurtimiz uchun joningizni fido qilib, o'zingizlarni beminnat xizmatingizni ayamayotganingiz uchun men mana shu barcha yurtdoshlarimiz nomidan sizlarga o'z minnatdorchiligimni ham bildirmoqchiman. Sizlar borsizlarki, mana shunaqangi bir ko'chalarda, mana ishxonalarda biz bemalol qo'rqmay ishlab yuribmiz. Ilohim hech kim kasal bo'lmasin. Mana shu zahmatli ishingizda, shunaqangi bir qiyin mana shu mehnatda sizlarga omad tilayman. Barcha shifokorlarimizga uzoq umr, tana sog'lik tilayman. Niyatlariga yetsin, farzandlari rohatini ko'rsin. Mana oxirgi paytda pandemiya boshlanganiga mana salkam bir yil bo'lsa deylik. Mana shu oxirgi paytlar shifokorlarimiz umuman tinim bilishmadi. Hatto uylariga bormasdan haligacha ishlashyapti. Qancha shifokorlarimiz o'zlari mana shu kasallikni yuqtirib olishda juda ham qiyin sharoitda. Kechani kecha kunduz demay mehnat qilishyapti. Ilohim tana joningizlar sog' bo'lsin, hurmatli shifokorlar. Umringizlar uzoq bo'lsin. Tezroq mana shu balo qazolar yurtimizdan daf bo'lsin. Charchashmasin birinchi o'rinda. Hech qachon charchamanglar. Qadrli shifokorlar. Bugun garchi biz bilan bo'lmasangiz ham, biz siz bilanmiz. Ozgina bo'lsa ham andishali kelin spektakldan lavhani sizga namoyish etamiz. Bayram muborak bo'lsin. Bayram muborak bo'lsin.